Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana ko'rib turibsizlar. Anjon mashina bozoridamiz eng zo'r koreyski labi, O'zbekiston labi bo'lsa, Damas labolargacha tushunga qildik. Yo'qsa bir dona like bosib, kanalga obuna olib qo'yinglar. Juda ham zo'r. Eng qizig'ini aytaman, 1000 dollar pulingiz bo'lsa, 1 yilga variant yangi labolar bor. 1 yilga variant. Oxirigacha ko'ramiz. Like bosamiz. Akalar, bugundan boshlab Minaxidilni ko'rib turibsizlar. Simotradigan aksiyamiz boshlanib 900 rubldan. Agar optimga oladigan bo'lsangiz, bundan da arzon qilib beramiz yanada. Mana bu oq dog'dan yo'qotadigan tabletkalar bo'ladi. Mana bu kremlar bo'ladi. Tanangiz rangi bilan bahil qilib qo'ydi. Teri kasalliklar, dermatit, psoriazda bo'ladigan bo'lsa, mana shu mahsulot zo'r yordam beradi. Oyoq, qo'l, bo'g'imlarda og'riq bor, onaxonlarimiz, otaxonlarimiz bor, tabletkalari, mazlarimiz bor. Agar qo'ltiq, pultiqlari sasiydigan akalarimiz, oyoq sasiydigan bo'lishi mumkin. Kremlari mana bunaqa mahsulotlar bilan bir yerda olinganda, bir oy davomida yo'q shu narsani keraksiz tuklarni yo'qotib yuboradigan juda ham mashhur bilasizlar spreyi videoni pastda nomer qoldiraman. Optimga ham ishlaymiz. 10 tadan ko'p bo'lmaydi va bundan da arzon qilib beramiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan koreyski Damas labo so'raganlar albatta, koreyski labolardan ham chunki qilish boshladik. Shu eski vipskalardan metani bor, i propan ham bor aka. Plus propan ham bor. Balon holatlari. Chihol, chihollari bor. Tentga ruxsat bor aka? Tunga qoplangan. Propan i metan, isor qo'shtirilgan. Tunga ko'ryapsizlar o'zini radon tunkasi, o'sha Koreyada qilingan qalin tunkalarda. Mana poli tashab qo'yilgan. Nech pul ekan narxi? 5800 dollar koreyski labo. Ham metanga ham propanga yuradi. Tentga ruxsati bor, lekin tenti yo'q. Qancha yurgan bu o'zi? 443 ming. 443 ming yurgan. Nech pul atrofida chiqsin aka? Naq. Bu tushib beramiz, o'g'il. Tushib beramiz, ha? Mo'jal 5 mi aka? Teparoqda aytsin. 5-chi teparoqda. Telefon nomeringiz? 99lik 902 01 51 raqamiga chiqaveradi. Udar bo'lib kaltaygan joylari bormi? Xohlasa ekstra. Hozir yaxshi, ha? Motor mos korobkalari joydami? Joyida. Balonlari ham yaxshi ekan. Endi do'qoda mazza qilinadi. Variant qila olamizmi aka? Ozmoz yetmagan. Ha, yetmay qoladi. Savdo 15 kun bir oy ekanda, ha? Bir oygacha kutib berilaveradi. Variantlari bo'lib qoladi. Bo'ldi, bo'ldi. Uzoq qoladi. Xo'p, bozorda bo'lsa aka, sog' bo'ling. Koreyskimi? Koreyski. 2013-yilda ishlab chiqarilgan. Koreyski labo minaman deganlar albatta, koreyski labo. Balonlar 13mi deyman, ha? 13. Shirok ekan, ham zavodskoy propan. Kompressor dabavka bo'lgan. Ramas butun. Zapaskasi bor ekan, yo'q hisob bu, lekin bor. Paket qancha yurgan aka? Yurgan? Assalomu alaykum. Siz uzimisiz? 195. 195 ming yurgan. Konditsioner ishlaydimi? Yo'q. Ishlamaydi, ha? Bo'ldi. Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Albatta sizlarga yangiliklar yetkazishda davom etamiz. Akalarimiz Tunkan Fon xizmatlarini taklif etadi. O'zbekistonda qayerida bo'lishingizdan qat'iy nazar, o'zlari yasashib, o'zlari olib borib o'rnatib beriladi. Narxlari juda arzon narxlarda, siz xohlagan stilda tayyorlab berishadi. Shablonlar bor, bemalol shablonlardan tanlab olishlaringiz mumkin. Pastda telefon nomeri bo'ladi. Ana shu nomerlarga Telegram, WhatsApp bemalol aloqaga chiqsangiz bo'ladi. Albatta, Afsona TV'dan chiqdi desalaring, skidkalarni qilib beriladi. Shoshilamiz.
Vaqtimiz juda oz qoldi. Hammaga rahmat. Sen kursat bor. Nech pul so'rayapsiz aka? 6.5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi bozor? 6200 dollar. 6200 bergangiz yo'q. Qo'shib sotamiz. Telefon nomeringiz? 33lik 493 1235 motor mos korobkalari ozgina mos ovoz bo'lsa 1 tonna 1 tonna 200 ga turadi xudo xolasa tent yo'q yo bormi ha temirini o'zi turibdi raskaladochkasini o'zi turibdi bo'ldi aloqaga chiqsa qayerda ko'zi bor aka bu taqradi ha kanisen ishlamaydi hozir ha ishlaydi kanisen bu o'ylitish kerak ramalari butun xudo xolasa bo'ldi aloqaga chiqishadi kelishib olasiz ozmoz yetmagan kutib beraveramizmi kelishilgan holatda bo'ldi hop hop 2022 yilda ishlab chiqarilgan labo minaman deganlarga yangi labo zavoddan yangi chiqqan benzin holatida nomer olib qo'ydingiz uja nomeri bor nomerlari bor ekan uyda turibdi akamizni olib chiqib sotish kerak ekan срочный variantga ham beradi ekan bu yoqdan kelsalar varianti ham bor ekan albatta mana hamma yog'i joyida yangi bluetooth magnitofonlar qo'yilgan xullas bu zavodskoy albatta poli chexol qilib chiroyli qilib yursangiz bo'ldi mana buni hamma yog'ini maqtash kerak yo'q chunki yangi avtomobil unga metan qo'yasiz bitta poli qilib olsangiz bo'ldi xohlasangiz balonlarni almashtirib olasiz mana variantga ham beraveramiz variantga oldindan qancha to'lov qilishimiz kerak oldindan qancha pul olsam kelishaveraman 1000 dollar bo'lsa ham bo'laveradi 1000 dollar qanchaga beramiz necha oyga bir yilga variant qilib beraveramiz foizi qanaqa bo'ladi necha foiz bo'ladi yo kelishasizmi kelishamiz endi telefon qilsa 3000 bo'lsa unga qaraymiz 2000 bo'lsa unga qaraymiz 1000 bo'lsa unga qarab turib kelishamiz bir yilga beraman eng kamida 1000 dollar bo'ldi to'lov qilishadi bir yilga variant qilib beraveramiz kami bor deyapman variantga yilga bir yilga telefon nomeringiz 91lik 603 77-15 ga aloqaga chiqishir 1000 dollar deyapti yoki 3000 foizi ham o'shanga qarabdi masalan qancha ko'p bo'lsangiz shuncha kamroq foiz bo'ladi to'g'rimi kelishuvda unga qarab turib kelishaveramiz variant hisobida berayotganda variant hisobida berayotgan mana 1000 dollar oldindan qolgani variant ekan aloqaga chiqinglar kelishtirib beradi hamma yo'g'i joyida yangi avtosalondan chiqqan avtomobil ya'ni damas avtomobil labo 2013 yilda ishlab chiqarilgan koreyska labo minaman deganlarga koreyska labo tentga ruxsatlari bor tayyor tenti bor и undan tashqari bu заводской o'zi tentli bo'lib chiqadi to'g'rimi запаска баллон заводской пропан ham metan qo'yib qo'ygansiz ham metanga ham пропанga yuradi ekan elektropaket albatta magnitofon bor pullik lilum qilinmagan ekan a konditsioner ishlaydimi aka ishlaydi ishlaydi konditsioneri qancha yurgan bu 270 ming yurgan tenti bor mana resor qo'shtirilgan to'rttalik qilib qo'shtirib tashlabdi и plyus metani borligi hisobiga mana tent tunga qoplangan qirg'og'i yoniga полный mana hammaniki reklama qilib qo'yib zapaskasi bor tayyor xohlasangiz metan xohlasangiz propan ikkovida ham yuraverasiz metan ochiqligida propan propan kraskasi ham toza kraska toza aka taglari butunmi nechi pul aka bu 8300 dollar kami bor qanchani ko'rdi 75 ni ko'rdi 7500 dollar ko'rdi bergangiz yo'q qo'shilsa sotamiz telefon nomeringiz 99lik 894 3267 ga aloqaga chiqishadi motor mos korobka zo'r orqa mos ovoz chiqmaydi tayyor ekan tenti ham bor ekan metani bor propani bor уже расход qilgan holati yo'q ekan bo'ldi telefon nomerini aytdingiz a qayerdaki o'zi bu andijonni o'ziniki dakmi shu yerda bitta uradi bo'ldi ha moshina o'zingizni nomingizda teng bo'ladi bir tonna ko'taraveradi bemalol ho'p aka koreyskiy variant ho'p koreyskiy variant yana bitta yili
2019 yılda işlep çıkarılgan yangilardan sonra geldiler ki biz bundan haqida yo'q bo'lsa kerak 19'dan tepasi. Bor endi. Bori kega yo'q abaqa. Qiyin. Qiyin ha, olib kelish qiyin. Xo'p, tayyor tenti bor tepada korona dedim nima unisin? O'shanaqalari ham bor. I zapaska balon. Metan yo'q ha? Zavodskoy propan. Zavodskoy holatida. Kraskasichi? Kraskasi toza. Toza kraskada. Konditsioner ham ishlaydi. Mana konditsioner ham ishlaydi ekan, pulligi bor. Magnetofon. Yurgan qancha aka buni? Yurgani. Yurgani qancha aka? 200. 200 ming yurgan ekan. Zapaska bor. Iplari ham hamma yo'q, yangi. Tenta ham yangi ekan, resor qo'shtirilmagan, zavodskoy holatida. Ip plus propani bor. Ramalari butun mana. Ko'rinishlar. Raskala tushga. Tentovka albatta. Pullik magnetofon. Ama yo'q chotki mashina. Elektropaket. Chug'ol qilinmagan ekan, pulni tashlab qo'yilgan ekanda. Uyaltırmaydı. Neç kundan arka ki? 11.000. 19 ge 11.000 soru yatmana. Hormatlı obunacılar. Kariske labu. Kaç akıl işte ki? Telefon akıl işe olursa. Geliş orası. Telefon numar? 93'lik. 426. 426. 27.04. 27.04 rakamı çıkış orası. Variant kılalımız mı? 27.04. Variant kılalımız mı? Yok yok. Fakat nakya mı? Barteram yok. Barter bor. Barterga kelishaveramiz. Bizda bo'y xon. Ishlaganmi O'zbekistonda bu? Yo'q, yo'q. Kir uju sotuvda turibdi. Xo'p aka, bozorni bersin. Gap yo'q aka. Xo'p aka. 89,5 dollar mana o'tar aka. Bu necha pul bo'ldi? 89. 89,5. Narxichi? 80. 2022 mi? Uni eshitmadi yo'q, buni gasni egalari bilan. Uni sal arzonroq olgandir bunsa. 84. Uni ya? Bu 17-18 ha bu. Xo'p, hurmatli obunachilar. O'zbekiston labosi menaman deganlar 17-18 tunkalari qoplangan metallari bor. Ya'ni labo. Mana shu trekkasi bor ekan. Bir 143 ming yurgan. Ko'rinish ne? Dollar bu. Otur ama sen. Tayyor tunka qoplab qo'yibman. Nech pul endi bu? 7.5. 7.5 ming dollar. Kami bor. Qancha qilishdi? 7.000 ko'rdi, bir gaz yo'q. Qo'shilib sotamiz. Telefon nomer? 97lik. 997. 997. 00. 41. 41 ga chiqishda. Tentga ruxsat yo'q-a? Yo'q. Shu holatda. Bu ham? Bu 22. Bu yangidan ekanda? Ha. 2022. Yangi posonda, yangi rangda. Ya'ni 2022 ning yangi chiqqan rangidan. Labo minaman deganlar, tayyor labo metaniga cho'qib qo'ygan, tunkalari qoplangan, balonlari yaxshi yumshoq balonlarda qo'yilgan. Ko'rinishlari. Ko'rinishlari. O'sha, ya'ni bulutli magnetofon 2196 km yurgan ekan.
Tunka qoplangan. Doğru bo'ldi. Akashimdan boshlanib ketdi. Resor qo'shtirilmagan, o'zining radno resorida. Bu necha pul endi? Buni 9800 deyapsiz. Hammetani bor, tunka qoplangan uchun, ha? Bor, tunka qoplangan, 13 diskka balonlar bor. Ha, almashgan balonlar ham. Qanchani ko'rdi bozorda? Pul narx qilishga yo'q. Qilish 9200 qilishdi. 9200 ni ko'rdi, bergan yo'q. Qo'shasa sotamiz. Qo'shasa sotamiz. Telefon nomer bitta ekoga. Ha, ekoga bitta nomer. Variant qila olamizmi? Variantni ham qila olamiz. Variantni ham qila olamiz. Qancha puli bor? Anjonda bo'lsa, Anjonda o'zida bo'lsa, qancha puli borga variant qilib beramiz? 3-4 ming puli bor. 3000 dollar puli borga variant qilib beramiz, mana. Nolovkalar bu, hurmatli obunachilar, 3000 dollar pullaringiz bo'lsa, 1 yilgacha qo'yib beramizmi? Kelishilgan muddatda 1 yilgacha variantga qo'yib beradi ekan mana. Aloqaga chiqamiz. Zudlik bilan mana. ...2013 yılda ishlab chiqarilgan Koreysk Labo tunkalar, zavodskoy qoplangan tunkalar, metani bor, ramalari butun, risol qo'shtirilgan, balon xulotlari yaxshi. Mashinani hamma yo'g'i joyida mana ko'ringlar. Ishqvoz bo'lganlar mashinasini olib minsa, mazza qilib minadi mana. Shunaqasini tavsiya qilaman. Iloji boricha. Mana mashinaga shuni salonga kirsangiz, hid ham yo'q. Yum shaxsiy dini, pollik, magnetofon, konditsioner. Qancha yurgan bu aka? 476 ming yurgan. Yuraveradi bu avtomobillar. 500 ming, 600 ming ham yuraveradi. Chaklar. Kendisi ne işledi ki ha? İşletse işledi. Tayyar zavodskoy tunka mı bu? Koreysk ha? Bir zapaska var. Bir soru koşturulgen. Tent ruxsati bor, tenti bor. Bemalol metan qo'yib yursangiz ham bo'ladi, resor ham qo'shtirib qo'ygan, shunga yarasha. Narx qancha endi aka buni? 7000 dan tushib beramiz. 7000 dollardan tushib beramiz, kami bor. Bozor qancha qildi? Narx qilingan yo'q hali. 6.5 ming atrofida yurib qoladi. Telefon nomer? 90. 90lik? 572. 572. 0073 ga chiqishaveradi. Ozmas yetmay qolsa kutib yuraveramiz ha. Mashinaga barter qila olamizmi? Qila olamiz ha. Mashinaga ham barter bor ekan mana. Ishqvozlar bo'lsa aloqaga chiqinglar mana. Tayyor Koreysk Labo. Mana shu avtomobillar hammasi sotildi. Aka, mayli hop. Sotildi mana 4 ta avtomobil hammasi sotildi. 8800 ga sotildi. Metani bor, itunkasi bor. 8400 ga. Bular 8400 bo'ldi ha bu. 8400 mi? Siz ham 8400 ga sotdingiz ha? Bo'ldi mana shuncha avtomobil. Nima? 2020 yilda ishlab chiqarilgan. 61 ming yurgan. Metani bor. O'zbekiston Labo so'raganlarga mana tayyor. O'zbekiston Labo kraska kaltak paltak yo'q ha, xudo xolasa. Glazovni oldi mana bir qaratcha. Bor xolos. Shilinganmi bu yer? Ha, ichlari toza. Bo'ldi. Shunga bo'lgan ekan mashina. 61 ming yurgan. Magnetofon, chexol gidrilgan, linon poli qilingan. Ishlaydi xolos, hamma yo'q.
Çünkü bugün ne kadar? Tünkeler, kalın tünkelerden kılınken. Balonlar yakışı yakan. Bir tane bor. Resurs avaç koy. Sana. Motor da ko'rsataman deyapti aka. Ko'rsataymi? Yo, sotib. Ko'rsatmay qo'ying bo'lmasa. Necha pul narxi aka? 8300 deyapsiz, 8000 ga berasiz. Kelishtirasiz, boshqa hech qanday rasxoti yo'q mashinada. Oladi, minadi. Tentga ruxsat yo'q, lekin. Yo'q, yo'q. Telefon nomeringiz? 93-lik 416-77-36 416-77-36 raqamiga aloqaga chiqish kerak. Qayerdagi mashina? Anjon. Anjon do'ziniki. Variant qila olamizmi? Faqat taqa. Narxiami? Bo'ldi aka.